Instrument sotsangu, lekin запчасть ini mijozlaringga topib bera olmasang, yomon alam qilsa kerak a. Lekin Polvon Guliston do'konimizda aslo unday emas. Bizdan instrument xarid qilganingizdan keyin har bitta запчасть larni, kerakli bo'ladigan mahsulotlarni aynan o'zimizning do'kondan xarid qilishingiz mumkin. Misol uchun, шлифовка qilish uchun jirafalarga ishlatiladigan mana shunday наждак qog'ozlarimiz ham do'konimizda bor. Undan tashqari, hozirgi kunda ommalashib ketgan Vagner, ya'ni краска, emulsiya sepadigan apparatlarimizga запчасть larimizni olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishinglar mumkin, 20 metrdan 30 metrgacha bo'lgan o'zini maxsus baquvvat shlankalari sotuvda mavjud. Undan tashqari, o'sha Vagner apparatimizni pistoletlari ham bizning do'kondan xarid qilishingiz mumkin. Vagner насадка miz 523 насадка bo'ladi. Xohlagan размер ingizda 523 dan 515 gacha насадка larni topishingiz mumkin. Undan tashqari, kafelchi akalarimiz kafellar ishlatishadi, алмаз o'tmas bo'lib qolganda, алмаз lari ham do'konimizda mavjud. Ayniqsa ko'pchilik hozirgi kunda kuz mavsumida mana shu pilachalarni sepini qidirib sarson bo'lib yuribdi. Endilikda bunga sarson bo'lishinglar kerak emas. Aynan Polvon Guliston do'konimizdan mana shunday mayda seplarni ham topishinglar mumkin. Undan tashqari, шуруповёрт lar hozirgi kunda sifati pasayib ketdi, batareykasi tez o'tirib qolyapti. Katta batareykadan kichkinasigacha шуруповёрт larga любой assortimentda bizda bor запчасть larimiz hamda qo'y tig'lari, dubl pistoletga o'qlarimiz, порох li o'qlarimiz ham bor. Undan tashqari, o'sha шуруповёрт, лазерный уровень larga зарядный устройство larimiz ham do'konimizda mavjud. Barchalarni Polvon Guliston do'konimizda kutib qolamiz.